Bolajonlarimiz uchun eng yaxshi smartwatchlarimiz, mana, ko'rishinglar mumkin. Qiz bolaga, o'g'il bolaga ranglari bor. 5 kun, bir haftagacha zaryad yetaveradi. Ishlasi zo'r, sifat darajasi вообще yaxshi, eng yaxshilardan. Bolajonni qayerda yurganini ko'rsanglar bo'ladi. Rasm, videolari, fonarlari bor, budilniklari, bemalol SMS yozsa bo'laveradi. Programmasini ulab olib, bemalol boshqa davlatda bo'lsangiz ham ko'rsangiz bo'laveradi, adashmasam. Sifat darajasi eng yaxshisidan, Green Lion firmasiniki. Bunga mana shular qiz bolaniki, manaqa bo'rtib chiqqanlari, klassiklari ham bor, manaqa ixchamlari. O'g'il bo'lar ekan, shunaqa manaqa klassigi bor hamda bo'rtib chiqqan kameralar, alohida bo'rtib chiqqanlari ham bor. Kimga shunaqa bolajonlariga yaxshi smartwatchlar kerak bo'lsa, sim karta tushadigan, marhamat, 250 000 so'mdan qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка si bor. Sifati yaxshi, bolajonlar uchun smartwatch axtarayotgan tanishlarga ham videoni yuborib ko'ramiz.